Biz bir mahallar baxtiyor edik. Yo'q, yo'q, yo'q. To'xta, to'xta, to'xta. Bugun men eridim. Bu. Ertaga sen eriysan. Man eriyman. Adang ko'chada o'tiribdilarmi? Bo'pti, gaplashamiz. Bor, bor. Assalomu alaykum aka. Ko'rgan ko'rishgan. Adam saklama. Manga qarang, yana ichib keldingizmi? Manga qarang, Shahnoza, biz bir-birimizga to'g'ri kelmaymiz, to'g'risi. Ajrashganimiz ma'qulroq bo'ladi. Qanaqa Shahnoza? Men xotiningiz Umidaman. Ko'rdingmi, xotin, baribir gapimiz ham bir-biriga to'g'ri kelmayapti. Borib. Qo'shni yaxshimisiz? Ya. Assalomu alaykum. Amaki, sizga bitta savolim bor-da. Ko'pikini ko'rgansiz. Nega ayol kishi bilan erkak kishi ko'p urushaveradi? Men xotinim bilan rosa ko'p urushaman deb sal ozgina tushuntirib bering, iltimos amaki. Padaringga la'nat, qachondan beri amaqa bo'lib qoldim. Otangman man, otang. Ichkilik sani molga o'xshab uraverayman man bilan. Sani ichkilik o'ldiradi sani, molga o'xshab ichmay o'l.